AQSh ikki hudud mustaqilligini tan oldi. Rossiya Xerson va Zaporojye mustaqilligini e'tirof etgan bir pallada AQSh qo'l qovushtirib turgani yo'q. Tinch okeanida joylashgan mikrodavlatlar Cook orollari va Niue suverenitetini tan oldi. AQSh va Tinch okeani orol davlatlari sammitida Jo Biden tantanali ravishda bayonot qildi. Tegishli maslahatlashuvlardan so'ng Cook orollari va Niueni mustaqil davlatlar deb tan olishimizni iftixor bilan e'lon qilaman. Shuningdek, mintaqadagi eng yaqin sheriklarimiz Mikroneziya Federativ Shtatlari, Marshall orollari respublikasi va Palau respublikasi bilan erkin assotsiatsiya bitimlari bo'yicha muzokaralar muvaffaqiyatli yakuniga yetishga umid bog'laymiz, dedi Biden. Ma'lumot uchun Cook orollari rossiyalik admiral Ivan Kruzenshtern Buyuk Britaniya dengiz sayohatchisi James Cook sharafiga nomlangan. Cook orollari 15 oroldan iborat arxipelag va Niue orol o'zini o'zi boshqaruvchi davlat tuzilmalari hisoblanadi va Yangi Zelandiyaga erkin bog'langan davlatlar sirasiga kiradi. Birgalikda aholisi soni 20 ming kishi atrofida. Garchi 50 ga yaqin davlatlar bilan diplomatik munosabatlar o'rnatilgan bo'lsa-da, Cook orollarini aksariyat mamlakatlar xalqaro huquq subyekti sifatida tan olmagan.